Assalomu alaykum, mana подписчик larimiz. Динамический проподъем degan mana uskunamiz sotiladi. Bu uskunamiz bellaridan bir travma bo'lib yurolmay qolgan insonlar bo'lsa, mana o'zidagi nimasi Germaniyadan kelgan bo'lib keltirilgan bu narsa. Mana, oyoqlar hammasi mahkamlanadi mana. Mana bellarni ushlab turadi. Xotirjam har qanday o'sha turolmayotgan insonni tikka qilib ushlab turadi bu narsa. Qani, yurib ko'rsatingchi. Yuring, bu yoqqa yuring. Qayting, bu yoqqa aylaning. Mana yurib ko'rsatib, kulib ko'rsatyaptilar mana. Bu ukamiz sog'lom, просто yurib ko'rsatib beryaptilar xolos. Kerak bo'lganda olib keltirishgan shuni mana. Foydalanishgan. Holati yangidek. Mana. Narxini, telefon nomerini shu reklamani pastiga yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, narxini so'rab, o'zingizlar kelishaverasizlar. Динамический проподъем. Shu uskunamiz ham sotiladi mana.